uzrimni yetkazib qo'ying. Arzimas bo'lsa ham sovg'alarim bor. Ushbu sovg'alarni qabul qilsa, birozgina opam xursand bo'lsa, opamning yuzidagi tabassumni, quvonchni ko'rib, men baxtiyor uka bo'lardim deya. Chiroyli tilaklarini, tabriknomalarini sizga yo'llab qolgan va shu o'rinda to'r qator she'riy misra yozgan ekan sizga kelin boshda. Ushbu she'riy nomani ham ukangiz nomidan qabul qilasiz. Yonimda doimo parvonam bo'lgan. Betob bo'lganimda boshimda turgan. Ko'z yoshlarim kulgi ortidan sezgan. Jonimning huzuri jonimdir opam. Ne bo'lganda ham, ne bo'lganda ham meni tushungan. Qo'polligim ortidan ko'p og'ringan. Ketganida o'rni bilingan jonimning huzuri jonimdir opam. Yuragimning bir parchasi ko'tarman uning zaridasin. Hech ham azor ko'rmasin jonimning huzuri jonimdir opam deya nomlangan she'riy misrani ukangiz nomidan qabul qilar ekansiz. Bugun mana shu men bildirayotgan har bitta tilaklar ukangizni tilidan, ukangizni qalbidan chiqqan tilaklarni qabul qilasiz. Endi kelin boshla kiyotura. Arzimas bo'lsa ham sovg'alarimiz bor. Gulduros qarsay bo'lsa ukangiz nomidan qabul qilar ekansiz. Marhamat. Qarsay qilib turamiz.